Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, mana Hasan tabibga bag'ishlangan oxirgi videoyimni hammanglar ko'rdinglar. Mana oxirgi videodan bitta oldingizni deb hisoblaymiz-a, mana mashinasi oxirgi video bo'ladi. Chunki bu oldingi videoyim qanchalik rivojlanadi bilmayman, lekin ko'proq odam ko'rgani va bir yaxshiroq deb o'ylayman. O'sha uchun imkonim boricha shu videoni qilishga harakat qildim. Bundan oldingi videoda gapirgan domla, ya'niki Ma'murjon domla, qora inson Hasan tipa tabibi kimligini isbotlab, Qur'ondan, hadislardan fakt keltirib, ya'ni dalil isbot keltirib, gapirib, sizlarni ogohlantirib o'tdi. Mana bir ikkita orasiga yana sizlarga eshitishlik uchun. Shuncha gaplarni eshitib ham, agar aql kirmagan bo'lsa, yoki Hasan tabib yana menga ответ qilmoqchi bo'lsa, bexijolat qilaversin. Chunki o'sha ответ qiladigan yoki qanaqadir javob beradigan joyi qolmadi deb o'ylayman. Meni og'zimdan biror marta Iso alayhisalomning qo'lim meni qo'limda degan gap chiqmagan. Bu yolg'onchilik bo'ladi. Shuhrat bek, yolg'onchi degani bu kazzob degani. Kazzob kim deydigan bo'lsa, kazzob bu Alloh taolaning dushmani. Endi masala mana menga berilgan ne'mat Iso alayhisalomga berilgan edi. To bizgacha 12 ta avliyolarga berilgan edi. Xuddi bizga o'xshab tilash, ya'ni masih deydida buni bunday qo'lda borib. Menga berilgan ne'mat deydi. Hasan tabibning gapirgan gapini qarang. Menga berilgan ne'mat Iso alayhissalomga ham berilgan edi. Qarang, astagfirulloh. Astagfirulloh. Menga berilgan ne'mat deyapti Hasan tabib aytadi. U Hasan Folbin, Hasan Baxshi. Hasan Folbin aytayapti, menga berilgan ne'mat Iso payg'ambarga ham berilgan edi. To bizgacha 12 ta avliyo odamlarga berilgandi. Xuddi bizga o'xshab silashardi deydi. Sila bunday qilib turib, bunday qilib davolardi deydi. Bu nima degan gap? Buni mag'zini, ma'nosini tushunyapsizlarmi? Ey musulmon ummati, ey Qur'on ahli, ey Ka'ba qiblasi, ey Muhammad alayhisalom ummati, bu ma'noni, bu so'zni ma'nosini tushunyapsizlarmi? Dindan chiqib ketasizlar, ehtiyot bo'linglar. Ehtiyot bo'linglar, dajjol chiqsa dajjolga ergashmanglar, kazzob payg'ambarman deb chiqsa kazzobni ha payg'ambarsan demanglar, deyapgan ey Muhammad alayhissalom ummati. Qarang, menga berilgan ne'mat Iso alayhissalomga ham berilgan. Payg'ambarlarga berilgan narsa mo'jiza edi. Nomard, nodon, johil. Payg'ambarlarga berilgan mo'jiza boshqa insonga berilmaydi. Chunki payg'ambarlarga mo'jiza beriladi. Nimaga? Li'annal mu'jizata tadullu ala sidqil anbiya. Chunki mo'jiza payg'ambarlarning haqiqiy payg'ambar ekanligini tasdiqi olarak beriladi payg'ambarlar. Sen kimsanki o'zingni payg'ambarga tenglaysan? Sen kimsanki senga mo'jiza beriladi? Sen kimsanki Isoga berilgan mo'jiza senga beriladi? Sen kimsanki Isoga berilgan ko'zini ochishlik tubriul akma ko'zini ochishlik senga beriladi? Sen kimsanki Isoga berilgan o'likni tiriltirish senga beriladi? Hasan tabib, sizda payg'ambarlarning xislati yo'q. Iso alayhissalomning xislati yo'q. Siz kimsiz? Siz oddiy odamsiz. O'shaning uchun o'zingizni hech qaysi payg'ambarlarimizga tenglashtirmang. Undan ham tashqari kunfuni yig'ishtirasizgan umiddaman. Agar odamda yuragida zarracha bir iymoni bo'lsa, zarracha bir miyasida ani orqa miyasi lat yemagan yoki kallasi butun bo'lsa, Ma'murjon domlaning gaplarini eshitib hamma o'ziga xulosa chiqarib, darsa siz ham o'zingizga xulosa chiqarib oldingiz degan umiddaman. Chunki qilayotgan ishingiz noto'g'riligini qora odamlar, qora jamoasmi sizga o'xshab ani o'zini otilmaydi hukmlarini o'rganib olgan odamlar emas. Qori, yetuk qori odamlar sizga
Qur'ondan, hadislardan isbot dalil keltirib, gapirgan gaplaringiz noto'g'riligini kufrga chaqirayotganingizni isbotlab berdilar. Menimcha bu sizga yetsa kerak. Yana bu gapingiz bo'lsa, darsda gaplashaveramiz. Lekin menimcha mana mashhur video bilan Hasan tipa tabibi masalasini butunlay yopamiz. Chunki videolar turibdi, odamlar ko'radi, o'ziga kerakli fikrni, kerakli bir mulohazani, kerakli bir anaqani olib, ma'lumotni olib, o'z xayolini tushunib olishadi. Endi yana bir gap, men qattan nega unaqa bunaqa har xil g'ibat degan odamlarga ham bu videoda ancha muncha gaplar bo'ldi, ya'ni oldingi videomda. Kimga tushunadi bu narsani? Haqiqatni gapirish bu g'ibat qilish emas. Shaytoniy, yomon, odamlarni yomonlikka chorlaydigan ig'voga, iflos odamlarni yuzini ochish mumkin. Munkarni yuzini ochish bu hech qanaqa g'ibat emas. Bunday ahvollarda e'tiborsiz qoldirishligi, bu narsalarda sukut saqlab o'tirishligi joiz emas endi. Bayon qilishlik o'rni kelgan vaqtda bayon qilinadi. As-sakitu anil haqqi shaytonun axros deyishadi. Haqni bayon qilishlikdan sukut saqlashlik u saqov shaytondir deganlar. Shuning uchun haq kelgan vaqtda uni bayon qilinishligi ahli ilmlarning bo'ynidagi vazifalari ekan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'zining muborak hadislarida bayon qiladi: "Man ra'a minkum al-munkara falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi va zalika ad'aful iymon." Sizlardan bittanglar bir munkarni ko'rsanglar deganlar, uni qo'li bilan qaytarsin degan. Agar shu qo'li bilan qaytarishlikka qodir bo'lmasa, tili bilan qaytarsin deganlar. Toifasiga kirmaydi. O'shaning uchun birovi o'zlaring g'ibat qilguningcha tilni tiyishni o'rganinglar. Sizlar kirib, uni gapirasizlar, buni gapirasizlar, o'zingizlardan dahoyu aqlli yasaysizlar. Har xil kamiyatlarda ko'raman, bir xil odamlar uni chaynagan, buni chaynagan yoki mani kirib o'tib chaynagan. O'zlaring g'ibat qilib o'tirasanlar, xotindan besh battaru, lekin kirib mani g'ibatiga, g'ibatchiga chiqarib qo'yasan. G'ibat pinxona qilinadigan narsa bo'ladi. Ya'ni birov orqasidan ish qilinsa, gapirilsa, ana o'sha g'ibatga kiradi. Mani quvotgan videoyimni har bir gapirgan odamim ko'radi. O'sha Baratfam, o'sha Hasanam, o'sha Eldoram yoki boshqasi ham, Kazdoplar ham, hamma kimga video qilgan bo'lsam, ular meni ko'rishadi. Bu pinxona qilinayotgan ish emas. Bu oshkora qilinayotgan ish, yuzimni ko'rsatib, dilimdagini isbot dalillari bilan keltirib, odamlarni ogohlantirish. Mana bu haqiqat. Sizlarni g'ibat, ko'tkovlar degan gapinglar men uchun fuflo i musor. O'sha fuflo musorni meni kanalimda to'kmanglarda, chunki yillarga solib o'zingizlar bilan olib ketdinglar, kelajakda kerak bo'lib qoladi. Tushunganlar minnatdor, otangga rahmat, onangga rahmat deydi. Tushunmaganlar so'kib yuradi. Mana shu narsani sizlarni ogohlantirib, mana shu narsaga sizlar aralashib qolmanglar. Bu noto'g'riligini aytib, xalqimizga azgina Zig'ircha, ya'ni dengizdan bir tomchi bo'lib gapirgan gaplarimiz, ko'rsatayotgan yomon odamlarimizga ogohlantirib, foydamiz tiysa, biz xursandmiz. Bu mana fikr. Bu mana tanlov. Hammaning o'zini fikri, o'zini tanlovi bor. Lekin yana bitta narsani aytib qo'yaman. Onadan so'kmaydi. Men sizlarga onamni so'ktirib qo'yish uchun meni to'g'ri katta qilmaganman. Azgina kallalarni ishlatib ish qilaveraylik, ilojchi bo'lsa. Xullas, sizlar bilan Shuhrat Musayevda ko'rishguncha, xayr do'stlar, sog' salomat bo'linglar.